Toshkentda barra ko'katlariyu yangi uzilgan meva sabzavotlari bilan tanilgan aviasozlar dehqon bozorida yana savdo qizimoqda. Xalq orasida Kadishev nomi bilan tanilgan bozor kuni kecha to'satdan yarim kunga yopib qo'yildi va Ramazon boshida bozor buzilyapti degan shov-shuv ko'tarildi. Ijtimoiy tarmoqda bozorga kiritilmayotgan savdogar, xaridorlar, buzilgan rastalar aks etgan suratlar ham tarqaldi. Norozilarga javoban ma'muriyat sanitariya kuni o'tkazildi deb izoh berdi va favqulodda shov-shuv bo'yicha yarim kunda bozorni ochib yubordi. Ammo shov-shuvdan 3 kun o'tib, o'zbekistonlik mustaqil jurnalistning aniqlashicha, dam olish kuni qaysidir qassob soliq qo'mitasiga aloqador amaldorga aynigan go'shtni pullagan. G'azablangan amaldor arzi bilan 6-iyun kuni saharda bozorni komissiya bosgan. Natijada go'sht sotiladigan rastalar o'sha zahotiyoq buzilgan, ba'zi qassoblarning savdosi to'xtatilgan. Garchi aviasozlar dehqon bozori aynigan go'shtdan norozi amaldor mojarosi g'oyat xabarlarining kor qilsa-da, tongi tekshiruv bo'lganini tasdiqladi va bozor Shanxay hamkorlik tashkiloti sammiti doirasida shahar hokimi talabi bilan tartibga solinayotganini ma'lum qildi. Kadishev bozori 2016-yil davomida rekonstruksiya qilinishi aytilgan poytaxtdagi yirik bozorlardan biridir. Shu kunga qadar kamida 150 yillik tarixga ega bo'lgan Oloy bozori va Mirobod bozorlarida qayta ta'mir boshlandi. O'zbekistonda keyingi paytda bozorlarni buzib, yirik sanalar, ayniqsa Mustaqillik bayrami arafasida prezidentga qayta taqdim qilish amaliyoti avj olgan. Tadbirkorlar bunday amaliyot paytida ularning haqlari buzilishi, pulga sotib olgan rastalari ularga yoki boshqa tadbirkorlarga qayta pullanishdan arz qilib keladilar. Shu bois, yarim kunga yopilgani katta shov-shuv bo'lib ketgan Kadishev bozorida hozir savdo yana iziga tushdi. Ramazon kunlari barra ko'kat, yangi meva sabzavotlar, ayniqsa nisholda savdosi qizimoqda.